Assalomu alaykum, yaxshimisiz, qandaysiz? Sizni hozir TikTokdan topdim. Nima? Qanaqadir vodiylik anovi mashinalarda ushlagan ekansiz, uni Zolotoy koronadan pul yechib olganlardi. O'sha masala bo'yicha menga ham yordam berishingizni so'rab, nima iltimos qilib golos yo'natayotgandim, yordamingiz kerak. Yozda bir mazam bo'lmasdan pul kerak bo'ldi da, nima ishga chiqa olmagandim. Keyin internet endi uyda bekorchi bo'lib qolganimga internet deb yotib, nima Telegramdan Zolotoy koronadan befoiz 5% nima pul olishingizga yordam beramiz. Hech qanday ishxonangizdan hujjat, dokument kerak emas deyilgan ekanda. O'sha nomerni egasi bilan gaplashib topib, Zolotoy koronadan pul oladigan bo'ldim. U Zolotoy koronadan pul olish uchun dedi, opa dedi, u o'zini Timur Rashidovman deb tanishtirdi. Bu adashmasam 7 avgust kungi gapda aytayapman. Keyin 8-avgust kuni yana bog'lanishdik, aytdi. Opa dedi, bu nima pulni olish uchun dedi, shotingizda $1000 oshiqroq puliz bo'lish kerak dedi. Keyin o'sha paytda qo'limda umuman pul yo'q edi. Uyga telefon qilib, opamdan iltimos qilib $1100 pul jo'natishini so'radim. Opam jo'natdilar, nima Telegramga tashadilar nimani, kodini o'zining nomidan jo'natgani uchun opam o'zining nimasini ham tashadilar, pasportini. Rasmga olib keyin 9-avgust kuni edi. Abedda tashladilar. Keyin uydan chiqdim, harakat qilay, boray, nima olay ana shu pulni, keyin Zolotoy koronadan pul ola olarkanman deb xursand bo'ldim. Endi $1100 sirasi qaytarib yuboraman-ku. Bu Zolotoy koronadan oladigan pulimni pulimga davolanaman deb. Odamzod o'ziga yarasha plan bo'ladi, qolgan planlarimni ham qilaman dedim. Shuna qilib uydan chiqdim, metro Kurskiyga bordim. Kurskiyga borib, ikkita bankga kirsam, ular Zolotoy koronadan kelgan pulni berish olmasgan. Sberbankga kirdim, yana bir ikki xil, uch xil banklarga kirdim. Berishmasgan, u maxsus bunaqa banklar bo'ladi deb tushuntirishdi. Kiyevskiyda, Yevropeyskiy tergov sentrida ichida bor ikkita deyishdi. Keyin bordim o'sha qa Yevropeyskiy tergov sentri bittasiga borsam, yonimda sheriklarim ham bor edi o'shanda. Borsak birga ishlaydigan sheriklarimda borsak aytdi, uni pul уже yechilgan dedi. Выдан уже ваши деньги dedi.